Voy eshak, nima bu, hoji aka? Biznesingizga qurilish qilaman deb o'zingiz oldirib qo'yibsizu. Maktab quryapsizmi, universitetmi, klinikami, katta ofismi? Hali ichkarisini remont qildirishingiz kerak, fasadni nima qilaman deb boshingiz qotayotibdimi? Man sizga yechim beraman. Bu Ekoplit tayyor panel. Oddiy qilib tushuntiraman, bu panellarni Mercedesi. Bittada interyeri ham, fasadingizni ham bitqizib yuborsangiz bo'ladi. Любой joyingizga tushadigani bor. Siz qurayotgan гостиница mi, ofismi, klinikami, farqi yo'q. To'g'ri eshitdingiz, klinikaga ham bor. Антибактериальный xillari ham bor, jigar. Sizni dizayningizga moslab, rangini, teksturasini tanlab olsangiz bo'ladi. Hoji aka, Ekoplit panellarini shaqillatib yopishtirib, remontlaringizni tugatib, ishni boshlang, soqqani tezroq qiling. Har bir o'tayotgan kunimiz pul-ku. Ekoplit bilan vaqtingiz вообще tejaladi. И narxi ham вообще шоколад. Ishonavering, hozir mana shu kontakt qoldiraman. Telefon qilsangiz batafsil tushuntirishadi. Hozir telefon qiling, birpasda ishingiz tugaydi, remont ishlaringiz.